Xan Akademiyasi avvalo o'zining video darsliklari to'plami bilan tanildi. Shuning uchun gapni davom etishdan oldin keling, sizga bir aralash quralashni ko'rsatay. Shunday qilib, gipotenuza 5 ga teng bo'ladi. Mana bu hayvonlarning qoldiqlari Janubiy Amerikaning faqat shu qismida va Afrikaning mana bu yerida topilgan. Yuza integralni olamiz. Uning belgisi mana bunaqa sigma. Milliy Assambleya bu tashkilot jamoat xavfsizligi qo'mitasini shakllantiradi. Nomining yangrashiga qaraganda yaxshi qo'mitaga o'xshayapti. E'tibor bering. Bu aldegid, bu esa spirt. Qarang, galaktika. Voy, yana bir galaktika, yana bitta. Dollarga keladigan bo'lsak, ular 30 million va yana amerikalik ishlab chiqaruvchidan 20 million. Bu aytilganlardan tomingiz ketmayotgan bo'lsa, unda siz his tuyg'usiz inson ekansiz. Hozir bizda turli mavzularga doir taxminan 2200 ga yaqin videolar bor. Elementar arifmetikadan tortib, vektorli hisoblashgacha. Ayrimlarini hozir ko'rdingiz. Bir oyda milliondan ortiq talaba saytimizdan foydalanadi. Bir kunda 100 dan 200 minggacha video darsliklar ko'rishadi. Lekin biz hozir keyingi bosqichga qanday qilib ko'tarilishimiz haqida gaplashamiz. Undan oldin esa ishlar nimadan boshlangani haqida biroz gapirib berishni istardim. Ba'zilaringiz bilasiz, taxminan 5 yil avval men investitsion fond tahlilchisi edim. Men Bostonda yashardim va New Orleansdagi amakivachchalarimga masofadan dars berardim. Dastlab men o'zimning video darslarimni YouTube'ga joylashtirishni boshladim. Shunchaki, qarindoshlarimni o'qitishda qo'shimcha qulaylik bo'lishi uchun. Birinchi video darsliklarini joylashtirishim bilanoq ajib narsa yuz berdi. Aslida bir qancha qiziqarli narsalar yuz berdi. Birinchisi, amakivachchalarim aytishdiki, YouTube'da men ularga ko'proq yoqar ekanman. Tirigimga qaraganda. Bu samimiy e'tirofning mavhum tabiatini chekkaga surib qo'yib, bunga boshqa tarafdan qarasangiz, bu yerda juda chuqur ma'no borligini his qilasiz. Ular mening avtomatlashtirilgan versiyamni o'zimga nisbatan afzal deb bilishdi. Chunki ular endi meni xohlagan paytda orqaga qaytarib, hech qanday vijdon azobisiz takror eshitishlari va ko'rishlari mumkin bo'ldi. Mening qimmatli vaqtimni olayotganlaridan amakivachchalarim xijolat qilmaydigan bo'lishdi. Bir necha hafta oldin yoki bir necha yil oldin o'rgangan biror narsasi esidan chiqib qolgan bo'lsa, mening oldimda xijolat bo'lib so'rashlari shart emas. Ular shunchaki bu videoni ko'rishlari, zeriksa keyinroqqa o'tkazishlari mumkin. Ular videoni o'zlariga qulay bo'lgan vaqtda, o'zlariga qulay bo'lgan suratda o'rganishlari mumkin. Ehtimol eng kam baholangan jihat, birinchi marta yangi mavzuni o'rganayotganingizda birov sizga qarab, "Tushundingmi?" deyishini xohlamaysiz. Ammo mana shu narsa darslarimiz davomida yuz berardi. Hozir esa ular buni o'z xonalarida xoli qolib qilishlari mumkin bo'ldi. Ikkinchi yuz bergan narsa, men videolarni YouTube'ga joylashtirdim. Darslarni yopiq qilish uchun hech qanday sabab ko'rmadim. Shuning uchun men boshqalarga buni tomosha qilishga ochib qo'ydim. Odamlar darslarimni ko'rishni boshlashdi va men ba'zi izohlar, xatlar, dunyoning turli burchaklaridan har xil fikrlar olishni boshladim. Mana ulardan bir nechtasi. Bu hisoblash bo'yicha videolardan biriga jo'natilgan izoh. Bir kishi yozibdi. Hayotimda birinchi marta ko'paytmani yecha turib basharam jilmaydi. Keling, shu yerda to'xtalamiz. Bu odam ko'paytmani yechdi-yu, jilmaydi. Keyin xuddi shu izohga javoban, siz YouTube'ga kirib izohlarni ko'rishingiz mumkin. Boshqa bir odam ham shunday deb yozgan. Menda ham xuddi shunday bo'ldi. Men shunday rohatlandimki, butun kunga yetadigan yaxshi kayfiyat oldim. Bir paytlar sinfda bu mavzuga xuddi matritsiyaga qaragandek qaravdim. Endi aytishim mumkinki, men kungfuni bilaman. Biz shunga o'xshash ko'p fikrlar qabul qildik. Bu narsa odamlarga yordam berayotgani aniq edi. Ammo keyin kuzatuvchilar soni o'sgandan o'saverdi. Endi men odamlardan xatlar olishni boshladim. Shunda men bu shunchaki qulaylik yaratish emasligini tushunib yetdim. Mana, maktublardan biridan parcha. Mening 12 yashar o'g'lim autizm kasalligiga chalingan va u matematika bilan shug'ullanishga qiynaladi. Biz hamma narsani sinab ko'rdik. Ko'rib chiqmagan narsamiz, sotib olmagan narsamiz qolmadi. O'shanda biz unga sizning o'nlik asrlar haqidagi videongizni ko'rsatdik va u tushundi. Keyin biz dahshatga soluvchi oddiy kasrlarga o'tdik va u yana tushuna oldi.
Biz bunga ishona olmasdik. U juda xursand bo'ldi. Endi tasavvur eting, mening holatimni mendek, ya'ni investitsion fond tahlilchisi uchun ijtimoiy foydali ishni qilish juda g'alati edi. Ammo menga ilhom keldi. Bu ishimni davom ettirdim. Men yana boshqa narsalarni ham tushuna boshladim. Bu darslar nafaqat hozir mening amakivachchalarimga yoki xat jo'natayotgan kishilarga yordam berishi mumkin. Axir bu video darsliklar hech qachon eskirmaydi. Bu ularning bolalariga yoki nevaralariga ham asqotishi mumkin. Agarda Isaac Newton YouTube'da allaqachon hisoblash bo'yicha videolarini joylashtirgan bo'lganida, buni men qilishim shart bo'lmas edi. Albatta, u buni yaxshi uddalay olganida. Biz buni bilmaymiz. Boshqa bir yuz bergan narsa. Men o'ylardim. Yaxshi. Ehtimol bu darslar qo'shimcha qulaylik bo'lib, g'ayratli talabalar uchun uyda mashg'ulot qilishning yaxshi vositasi bo'ladi. Biroq bu narsa maktab sinflarigacha kirib borishi mumkinligi xayolimga ham kelmagandi. Keyin men ham o'qituvchilardan maktublar olishni boshladim. O'qituvchilar yozishardi. Sizning video darslaringizdan foydalanib, biz sinfdagi mashg'ulotlarimizni qayta tashkil etdik. Endi sinfda ma'ruzalarni siz qilyapsiz. Shuning uchun biz endi uyga vazifa qilib, sizning ma'ruzalaringizni beramiz. Avval uyga vazifa bo'lib kelgan narsalar esa endi sinfxonada bajarilyapti. Shu yerda men to'xtalishni xohladim. Bu yerda bir necha qiziqarli holatlar bor. Birinchisi, o'qituvchilarning bunday yo'l tutganida aniq foyda bor. Foyda shundan iboratki, talabalar videolarni xohlagan vaqtida ko'rishi, to'xtatishi, takrorlashi mumkin. Ammo bundan ham qiziqarliroq narsa, biz mashg'ulotlarda texnologiyalar qo'llanishi haqida gapirishimiz bir qarashda dars jarayonini robotlashtirgandek, odamiy muloqotni kamaytirgandek. Ammo aslida unday emas. Standart ma'ruzalarni mashg'ulotlardan chiqarib tashlasak va o'quvchilar uyda ma'ruzalarni mustaqil o'rganishlariga qo'yib bersak, so'ngra ular sinfda topshiriqlarni bir-biri bilan erkin muloqot qilib, o'qituvchi nazorati ostida bajarishsa, o'qituvchilarning yangi texnologiyalardan bu tarzda foydalanishi maktabdagi mashg'ulotlarni insonparvarlashtiradi. Ular fundamental tajribani asos qilib olishgandi. 30 nafar bola barmoqlari bilan lablarini yopishadi. Bir-birlari bilan muloqot qilishga ruxsat etilmaydi. Ustoz qanchalik yaxshi bo'lishdan qat'i nazar, barcha 30 nafar yovqarashli o'quvchi uchun tushunarli bo'lgan dars o'tishi kerak edi. Endi bu haqiqatan insoniy mashg'ulotga aylandi. Endi ular haqiqatan bir-biri bilan muloqot qilishadi. Xan akademiyasiga asos solinishi bilan men o'zim ishdan ketdim va biz haqiqiy notijorat tashkilotiga aylandik. Endigi savol shundaki, biz keyingi darajaga qanday ko'tarilamiz? O'qituvchilarning qilayotgan ishini rivojlantirish uchun qanday yordam bera olamiz? Hozir men sizga ko'rsatayotgan narsa bu mening amakivachchalarim uchun yozishni boshlagan mashqlarim. Boshlanishida ular ancha sodda edi. Bu esa ularning ancha ixtisoslashgan ko'rinishi. Bu yerdagi asosiy ma'no bir tushunchani o'rganmaguningizcha qancha kerak bo'lsa, shuncha ketma-ket 10 savolga to'g'ri javob bermaguningizcha savol berilaveradi. Shu yerning o'zida Xan akademiyasi videolari ham bor. Agar masalani qanday yechishni bilmasangiz, siz yordam olishingiz mumkin. Bu yerda paradigma juda oddiy bo'lib ko'rinadi. Ketma-ket 10 to'g'ri javob bersangiz, siz keyingi bosqichga o'tasiz. Ammo bu hozirgi kundagi sinf mashg'ulotlaridan tubdan farq qiladi. An'anaviy usulda sizga bir nechta uy vazifasi, ma'ruza, uy vazifasi, ma'ruza beriladi va shundan keyin siz yakuniy imtihon topshirasiz. Va bu imtihonni qanchalik muvaffaqiyatli 70%, 80%, 90% yoki 95%ga topshirishingizdan qat'iy nazar sinf keyingi mavzuga o'tadi. Hatto 95% biladigan talabalar ham 5% nimanidir bilishmaydi, lekin aynan nimani? Ehtimol ular biron sonni 0-chi darajaga ko'targanda nima bo'lishini bilishmas. Shu narsani bilmasa ham keyingi mavzuni o'rganishni boshlashadi. Bu velosiped haydashni o'rgatishga o'xshaydi. Ehtimol men sizga oldin nazariyani tushuntiraman va 2 haftaga sizga velosiped beraman. 2 haftadan so'ng qaytib kelaman va aytaman. Qani, qaraylikchi, chapga burilish bilan muammolaringiz bor. To'g'rimiz bosishni bilmaysiz. Siz 80%ga velosipedchisiz. Shuning uchun sizning peshonangizga katta 3 bahosini qo'yaman va endi bir oyoqli velosipedni ol deb aytaman. Qanchalik kulguli tuyulmasin, hozirda sinflarimizda mashg'ulotlarda aynan shu narsa sodir bo'lyapti. Va mohiyat shundaki,
Materiallar tez o'tib ketilganda o'quvchilar yetarlicha aqlli bo'la turib va yaxshi o'qituvchi bilan shug'ullanishiga qaramasdan, to'satdan algebradan, hisoblashdan yiqilishni boshlashadi. Chunki xuddi Shvetsar pishlog'idagi kabi bilimlarda teshiklar bor va bu teshiklar bilimlarni qamrab olgan. Bunga qaramasdan, bunday teshikli bilimlarning ustiga yangi bilimlar qo'shilib boraveradi. Bizning taklif qilayotgan modelimiz matematikani yoki boshqa fanni boshqa narsalar kabi, masalan, velosipedda uchishni o'rganish kabi o'rganish. Dastlab velosipedda turing, yiqiling va butunlay o'zlashtirmaguningizcha qaytaring. An'anaviy modelda tajriba qilish va xatolar uchun sizni jazolash ko'zda tutiladi. Mahoratni kasb etish esa ko'zda tutilmaydi. Biz sizni tajriba qilishga undaymiz. Biz sizni xato qilishga undaymiz. Lekin biz sizdan mahoratli bo'lishingizni kutamiz. Bu modullardan yana biri bu trigonometriya. O'zgartirish va aks ettirish funksiyalari va ularning hammasi bir-biriga mos keladi. Bizda hozir 90 ga yaqin shunga o'xshash modullar bor. Siz hoziroq saytga kirishingiz mumkin. Umumiy g'oya shundan iboratki, videolarning barchasi ma'lumotlar xaritasiga biriktirilgan. Bu yuqoridagi katak xuddi bir xonali sonlarni qo'shishga o'xshaydi. Xuddi 1 plus 1 2 bo'lgani kabi. Paradigma shundan iboratki, siz 10 ta to'g'ri javob berishingiz bilanoq yana ham kuchaytirilgan modullarga yo'naltirilasiz. Xaritada pastga tushgan sari biz yanada rivojlangan arifmetikaga kirishamiz. Yana tushsangiz, prealgebra va boshlang'ich algebraga kirasiz. Yana tushsangiz, algebra 1, algebra 2 va qisman boshlang'ich hisoblashga kirasiz. G'oya shundan iboratki, bu yo'l bilan biz deyarli hamma narsani o'rgata olamiz. Siz bu bilim xaritasida mantiq, kompyuter dasturlash, grammatika, genetikani tasavvur etib ko'rishingiz mumkin. Barchasi, agar siz buni va buni bilsangiz, demak keyingi mavzuga o'tishga tayyorsiz g'oyasiga asoslangan. Bu individual ta'lim olish uchun yaxshi. Men buni farzandlaringiz bilan sinab ko'rishni tavsiya etaman, ammo shu bilan birga siz shu yerdagi tinglovchilarga o'zlaringizni ham sinab ko'rishingizga chaqiraman. Bu sizning dasturxon atrofidagi suhbatlaringizning mavzularini o'zgartiradi. Lekin biz o'sha boshida menga pochta orqali xat yuborgan o'qituvchilarning sinfdagi dars jarayonini qayta qurish g'oyasini kiritishni xohlaymiz. Men bu yerda sizga ko'rsatayotgan narsa bu Los Altos maktabining sinov, ya'ni pilot ma'lumotlari. Bu yerda ular 2ta 5-chi va 2ta 7-chi sinfda o'zlarining eski matematika dasturlaridan voz kechishdi. Bu bolalar darsliklardan foydalanishmaydi va darsda ma'ruzalar tinglashmaydi. Ular xan akademiyasida shug'ullanishadi. Shu dasturlar bilan ishlashadi. Matematika darsining deyarli yarim vaqtida. Shuni aniqlashtirmoqchimanki, biz bunga matematikani o'rgatishning to'liq kursi deb qaramaymiz. Bu tizim keltiradigan foyda va bu hozir Los Altosda sodir bo'lyapti. Vaqtni tejash. Bu xuddi dastaklar va bloklar tizimi kabi. Sizni tenglamani yechishga yo'nalganingizni tekshiradi va modellashtirish, o'yinlar, mexanika, robotlar yasash, mavzuni qanchalik chuqur tushunishingizni aniqlash uchun vaqt ajratadi. Mohiyat shundan iboratki, o'qituvchi har kuni natijalarni kuzatadi. Har bir o'quvchi o'z tempida ishlaydi va bu haqiqatdan ham Los Altos maktabi okrugining ayni vaqtdagi ma'lumotlar va ular shu boshqaruv paneli bilan ishlashyapti. Har bir qator bu o'quvchi, har bir ustun bu bitta mavzu. Yashil rang o'quvchi mavzuni mukammal o'zlashtirganini bildiradi. Ko'k rang shuning ustida ishlayotgani, ya'ni hammasi joyidaligini bildirsa, qizil rang to'xtab qolganini ifodalaydi. O'qituvchi bunda quyidagicha ish yuritadi. Qani, qizil rangli o'quvchilarni oldiga boraychi? Yoki undan ham yaxshiroq, men yashil rangli mavzuni to'liq tushungan o'quvchilardan bittasini olib, sinfdoshlariga yordam berish uchun oldingi qatorga qo'yaman. Men aniq ma'lumotga asoslanib, voqelik haqida xulosa chiqarishga o'rganganman. Shuning uchun biz o'qituvchining yurib, aralashishini va bolaga noqulay savollar berishini xohlamaymiz. Nimani tushunyapsan? Nimani tushunmayapsan? Yoki nimani tushunding kabi. Vazifamiz o'qituvchini imkon qadar ko'proq ma'lumot bilan ta'minlash. Hozirda holatni nazorat qilib turish uchun har sohada, bu xoh moliya bo'lsin, xoh marketing yoki ishlab chiqarish bo'lsin, ishlatilayotgan uslublar bor. Bularni ishlatib o'qituvchilar o'quvchilarning muammolarini aniqlashlari va imkon qadar samarali o'zaro munosabatga kirishishlari mumkin bo'ladi. Endi o'qituvchilar talabalar nima bilan shug'ullanayotgani, har kuni bunga qancha vaqt sarflayotganlarini, qaysi videolarni tomosha qilishayotganini, videolarni qachon to'xtatib turishganini, videolarni tomosha qilishni qachon tugatishini, qanday mashqlar bajarayotganlarini, nimaga e'tibor qaratishayotganini aniq bilishadi.
Tashqi doira ular qaysi mashqlar tanlashayotganini ko'rsatadi. Ichki doira esa ular e'tibor qaratgan videolarni ko'rsatadi. Ma'lumotlar shunchalik keng taqdim qilinganki, siz talaba aniq bir masalani to'g'ri yoki noto'g'ri yechayotganini ko'rib turasiz. Qizil rang noto'g'ri javob, ko'k to'g'ri. Eng chapdagi savol talabaning birinchi yechgan savoli. Mana bu yerda ular tomosha qilgan video. Va bu yerda ular oxir-oqibatda ketma-ket 10 ball yig'a olishganini ko'ra olasiz. Bu deyarli o'z ko'zingiz bilan shu oxirgi 10 topshiriq davomidagi o'quv jarayonini ko'rib turgandek. Ular ham tezroq javob berishni boshlashadi. Balandlik ular bunga qancha vaqt sarflashganini ko'rsatadi. Shuning uchun siz o'qish tezligini mustaqil tanlash haqida gapirganingizda, bu farqlangan o'qitish kontekstida har bir kishi uchun tushunarli, lekin buni sinfda ko'rish g'alati tuyuladi. Chunki biz har safar buni amalga oshirishimiz bilan, biz qayta-qayta amalga oshirgan har bir sinfda, agar siz 5 kun bo'lsangiz, siz boshqa bolalardan oldinga o'tib ketayotganlarni va sekinroq o'zlashtirayotgan bolalar guruhini ko'rasiz. An'anaviy modelda vaziyatni yuzaki ko'rsatsangiz, bular iqtidorli bolalar, bular esa ozgina ortda qolishyapti. Ehtimol ularga turli xil usullarni qo'llash kerakdir. Balki ularni har xil sinflarga ajratish kerakdir, deb aytasiz. Lekin talabalarga o'z tezligida ishlash imkoni berilsa, biz buni qayta va qayta ko'ryapmiz. U yoki bu mavzuni o'zlashtirish uchun ko'proq vaqt talab qiladigan o'quvchilar shu mavzuni to'liq tushunishi bilanoq juda tez oldinga o'tib ketishadi. 6 hafta oldin qoloq deb hisoblagan bolalaringizni hozir siz iqtidorlilar safiga qo'shasiz. Biz buni qayta-qayta ko'ryapmiz. Buni ko'rib o'ylanib qolyapmiz. Qanchadan qancha yutuqlar ehtimol shunchaki tasodif natijasidir. Mos kelib qolgani uchungina. Los Altos okrugidagi kabi tajribalar qanchalik ahamiyatli bo'lmasin, bizning maqsadimiz ta'limni insoniylashtirish uchun yangi texnologiyalarni nafaqat Los Altosda, balki global masshtabda ham qo'llashdir. Va bu qiziqarli fikrni keltirib chiqaradi. Maktabdagi mashg'ulotlarni insoniylashtirish bo'yicha ko'pchilik urinishlar o'quvchilar va o'qituvchilar soni nisbatiga qaratilgan. Bizning qarashimizchi, mos keladigan ko'rsatkich bu o'quvchining o'qituvchi bilan muloqotdagi foydali vaqtga nisbatidir. An'anaviy modelda o'qituvchi vaqtining ko'p qismini ma'ruzalar, baho qo'yish va shunga o'xshash narsalarga ketkazadi. Balki ular o'z vaqtining taxminan 5%ini o'quvchilar bilan yonma-yon o'tirib ishlashadi. Endi ular bunga 100% vaqtlarini sarflashlari mumkin. Qaytaraman. Yangi texnologiyalarni qo'llash orqali siz nafaqat sinf mashg'ulotlarini tubdan o'zgartirasiz, balki siz inson omilini, aytardimki, 5 va hatto 10 baravargacha kuchaytirasiz. Tasavvur qiling, bu nafaqat Los Altos uchun, balki biron narsani bilolmay qolgani uchun kollejga qaytib borishdan uyaladigan har qanday katta odam uchun qanday ahamiyatga ega. Tasavvur qiling, Kalkutta ko'chasidagi kunduzi oilasiga yordam berishi lozim bo'lgan va shu sababdan maktabga bora olmaydigan bolalar uchun bu qanday narsa? Endi ular qoldirilgan darslarini o'zlashtirish uchun kuniga 2 soat vaqt sarflab, qolganlarga yetishib olishlari mumkin yoki ma'lum bir darajaga yetishlari mumkin va ular kimningdir oldida nimanidir bilmagani uchun xijolat bo'lishmaydi. Endi tasavvur eting. Aytganimizdek, o'quvchilar sinf mashg'ulotlarida bir-biriga o'rgatishi haqida gapirgan edik. Bu hammasi bitta tizim. O'quvchi o'quvchiga o'rgatishi usulini bitta sinf chegarasidan tashqarida ham qo'llamaslik uchun hech qanday sabab yo'q. Tasavvur qiling. Kalkuttadagi bu o'quvchi o'g'lingizni o'qitishi yoki sizning o'g'lingiz Kalkuttadagi bu bolaga ta'lim berishi mumkin bo'ladi. Va o'ylaymanki, sizda butun dunyo uchun global sinfxona haqida tasavvur paydo bo'la boshladi. Va aslida biz qurmoqchi bo'lgan narsa shu. Rahmat. Bill Gates, men 2 yoki 3 savol beraman. Salmon Xon. Mayli. Bill Gates. Men tizimda ishlayotgan motivatsiya va qayta aloqalar bilan bog'liq ba'zi narsalarni ko'rdim. Energiya bollari, a'lochilik belgilari. Bu nimani bildirishi haqida aytib bersangiz. Salmon Xon. Ha, bizda buning ustida ajoyib jamoa ishlaydi.
Men bu narsa bilan anchadan beri yolg'iz o'zim shug'ullanmayotganimni aniqlashtirib o'tishim kerak. Hali ham barcha videolarni o'zim yozyapman, lekin bizda dasturiy ta'minotni tuzayotgan yulduzli jamoa bor. Bizning tizimimizda bir qancha o'yin mexanikalari bor. Siz har xil nishonlar va ballar olasiz. Shuningdek, biz har bir hududda yetakchilar guruhini aniqlaymiz. Bu aslida juda qiziqarli. Nimanidir bajargani uchun beriladigan belgilar yoki ballar soni ta'sirini, siz ularga qanday belgilar berayotganingizga qarab u yoki bu yo'nalishda harakatlanayotgan 10 minglab 5-sinf yoki 6-sinf o'quvchilarining harakatini butun sistema masshtabida ko'rishimiz mumkin. Bill Gates, Los Altos bilan hamkorligingiz qanday boshlangan? Salman Xon. Los Altos bilan aqlga sig'mas narsa yuz bergan. Men sinfda tizimni ishlata boshlanishini kutmagan edim. Ularning ma'muriyatdan kimdir kelib, agar sinf mashg'ulotlarini olib borishga vakolat olsangiz, nima qilardingiz deb so'radi. Men shunchaki, har bir o'quvchiga qaysi tezlik qulay bo'lsa, shu tezlikda ishlashga qo'yib berardim va natijalar panelini kuzatardim, deb aytdim. Ular bu ozgina radikal narsa, biz o'ylab ko'rishimiz kerak, deyishdi. Men va jamoamiz ular bunga hech qachon ko'nmasliklariga ishonardik. Ammo ular deyarli ertasi kuni 2 haftadan keyin boshlay olasizmi degan savol bilan chiqishdi. Bill Gates, demak, bu hozir 5-sinflarda matematika bo'yicha ishlayaptimi? Bizda 2ta 5-sinf va 2ta 7-sinflar bor. Biz ular bilan okrug darajasida ishlayapmiz. O'ylaymanki, okrugga bolalarni o'qitish jarayonini kuzatish imkoniyati ma'qul keldi. Axir bu nafaqat maktab ichida ahamiyatga ega. Biz hatto ba'zi bolalar Rojdestvo bayramida ham shug'ullanishganini ko'rdik. Va biz dastur doirasida ularning barcha harakatlarini kuzata olamiz. Ular butun okrug bo'yicha ta'lim jarayonini kuzatishlari mumkin. Hatto yoz oylari mobaynida o'quvchilar bir o'qituvchidan boshqa o'qituvchiga o'tayotgan davrda ham nima bilan shug'ullanishayotganini ko'ra olishadi. Dasturda ma'lumotlarni shunday uzluksizligi hisobiga buni hatto butun okrug miqyosida ko'rishlari mumkin. Bill Gates. Demak, ma'lumotlar ifodalanishining ba'zi shakllari o'qituvchiga o'quvchilarning muammolarini tushunish va tegishli yordamni ko'rsatish uchun foydali bo'ladi. Xo'sh, siz o'qituvchilarning shu ko'rsatkichlarni qanchalik tushunganligini bilish uchun ularning shu haqidagi fikr mulohazalarini yig'yapsizmi? Salmon. Ha, albatta. Bu sxemalarning ko'pchiligi o'qituvchilar tomonidan ishlab chiqilgan. Biz bularning bir nechtasini o'quvchilar o'z natijalarini ko'ra olishlari uchun qildik. Lekin ishlab chiqish davomida biz o'qituvchilar bilan yaqin aloqada bo'lamiz. Ular aytishadi: "O, bu zo'r, lekin mana bu e'tibor grafigini ular bunday izohlashadi. Menimcha ko'pchilik o'quvchilar har xil narsalar atrofida o'ralashib yurishibdi va bitta mavzuga e'tiborini jamlashmayapti. Shuning uchun biz e'tibor bo'yicha natijalarni markazlashtirilgan diagramma ko'rinishida taqdim qildik. Bill Gates, yulduzli soatingizga tayyormisiz? Nima deb o'ylaysiz? Keyingi o'quv yilida bu tizimni ko'p sinflarga joriy qilsa bo'ladimi? Ha, tayyormiz. Saytimizga allaqachon 1 million odam tashrif buyuryapti. Demak, biz bundan ko'prog'ini ham uddalay olamiz. Bu ertaga Amerikadagi har bir sinfda amalga oshmasligi uchun hech qanday sabab yo'q. Bill Gates, sizning o'qitishga nisbatan qarashlaringiz qanday? Masalan, menga nimadir tushunarsiz bo'lsa, men o'zimga boshqa ko'ngilli o'qituvchini topsam, men foydalanuvchi sozlamalaridan foydalangan holda, ehtimol ularning reputatsiyasini hisobga olib, ular bilan shug'ullanish uchun vaqtni belgilashim, shu kishilar bilan bog'lanishim mumkinmi? Salmon Xon. To'ppa-to'g'ri. Men bu auditoriyadagi har bir kishiga shunday qilib ko'rishni maslahat beraman. Siz hozirning o'zida o'qituvchilar uchun tizim sozlamalariga kirishingiz va o'z farzandlaringiz, jiyanlaringiz, opa-singil aka-ukalaringiz yoki umuman bolalar va qizlar klubidagi bolalar uchun o'rgatuvchi bo'lishingiz mumkin. Ha, siz hozirgina o'zida o'qituvchi yoki murabbiyga aylanishni boshlashingiz mumkin. Bill Gates, bu juda ajoyib. Menimcha, siz hozirgina ta'lim kelajagi bilan qisqagina tanishdingiz. Rahmat. Rahmat.